Assalomu alaykum. Judayam mazaliligidan, suvliligidan yaqinlarim eng ko'p pishirib berishimni so'rashadigan tovuq go'shtidan vaguri tayyorlashni ko'rsataman. Videoni saqlab qo'yib oxirigacha ko'rsanglar, hamma sirlarini aytib o'taman. Birinchi bo'lib tovuq filesini ko'rsatilgandek qilib kesib chiqib, idishga solib, ortiqcha hidlarni ketkazib, yana ham mazali qilish uchun marinovka qilib olamiz. 1 kilogramm tovuq uchun 5-6 dona sarimsoq piyoz, 1 dona piyoz, tuz, 1 piyola qatiq solib, piyozlarni ezib-ezib yaxshilab aralashtirib, kamida 3-4 soatga muzlatgichga olib qo'yamiz. Bu orada tovuqqa garnir tayyorlab olamiz. Qarsildoq gulkaramni yana ham mazali qiladigan sariyog' tayyorlab olamiz. 50 gramm sariyog'ni eritib olib, bir dona sarimsoq piyoz, укроп ni mayda qilib solib, tuz solib aralashtirib tayyorlab olamiz. So'ng sovuganda ham qarsillab turadigan gulkaram ustidan surtib chiqamiz. Ushbu gulkaram retsepti bundan oldingi videoda bor. Ushbu video ostida ham retseptini yozib qoldiraman. Tovuqni qovurishdan oldin ustidagi piyozlarni tozalab olib, qizib turgan yog'ga solib, 3 daqiqa davomida aralashtirib aralashtirib qovurib, idishga suzib, ustini 5 daqiqaga yopib qo'yamiz. Bu orada tovuqni suvlari bir tekisda taqsimlanib, yog'imiz yana qizib oladi. Qaytadan solganingizda shunaqa chiroyli qizarib, ustilari корочка li bo'lib, suvli bo'lib chiqadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlarga jo'natib, bitta layk ayamasanglar, xursand bo'laman.